Lexus RX'da. Jigar, nomerni ko'rdingizmi? 3 3 nomeri mana shu mashinada подарка berar ekan. Qo'shib beradi demoqchi edim. 10 800 dollarga 2006 yilgi 3.5 объем da Lexus RX'da. Именно mana shu kuzovda yaxshi ko'rib minishadi. Bilasizlar, yumshoq, yangilaridan ko'ra ancha yumshoq. Uni Lexus RX qilgan kuzovda biri shu bo'ladi. Проходной 10 800 dollarga 3.5 benzin motorda. Endi ichini bitta ko'ramiz. Титановый o'zini diskalari, ichlari qizillashtirib superlanib ichlari. Bu qarang, электропакет, память сиденья, плавающий сиденье, серый Prestige salonda кожаный, avtomat коробка, дерево, акупринтлari qaralgan, обдув, подогрев сиденья lari bor, плавающий rul, мульти rul. 10 800 dollarga mana bu holatda RX aka, nomer подарка ichida, ozgina kami bor, ko'p emas, ozgina tushib beradigan joylari bor. Egasini nomeri ekran pastda, срочный telefon qilib 10 800 bu arzon, ko'p RXlarni oldida. Shuni nazarda tutyapman. Qiziqib ko'ring, mashina состояние si zo'r ekan.